Bu mamlakat yangi va katta o'zgarishni bugun boshdan kechirmoqda. Bir necha lahza avval Keir Starmer Britaniyaning yangi bosh vaziri o'laroq xalqga murojaat qilib o'z ishini boshladi. Bu saylovlarda ishchi hizbi mamlakat bo'ylab 412 parlament sitini o'zidan qildi va muxolifatda esa birinchi marta eng kuchli g'alabani boshdan kechirgan. Muhofazakorlar hizbi 250 kursini qo'ldan bergan va muxolifat hizbi rahbari Rishi Sunak hizb rahbarligidan ham ketishini aytdi. Bu bilan Keir Starmer tushdan keyin o'z kabina a'zolarini tayin qildi. Lekin katta muvaffaqiyat bilan katta muammolar ham yangi bosh vazirga meros qolmoqda. Keir Starmer bizlarning ishimiz hozirdanoq boshlaydi dedi va biz boshqa kuta olmaymiz demak. U esa xalqdan bu hukumatga ishonishini va bu hukumatni qo'llab-quvvatlashini aytdi. Keir Starmer albatta eslatib o'tdiki, o'zgarishlar birdaniga amalga oshmaydi. Muammolar nimadan iborat, Mariya, deb so'rasangiz. Britaniya ichkarisidagi iqtisod vaziyati, ayniqsa aholining xarajati juda ko'p bo'lgani uchun shikoyatlar juda ko'p. Va shunga o'xshash tijorat va insonlarning ishga olish va ichkarida rivojlanishlarni keltirish asosiy muammolardan biri hisoblanadi. Ikki esa tijorat masalasiga bog'liq bo'lgan Yevropa bilan aloqalar masalasida Keir Starmer aloqalarni yaxshiroq qilib, ayrim cheklovlarni osonlashtirishini aytdi. Va buning yonida esa tashqi siyosatida ayniqsa G'azza va Falastindagi urushlarga ishchilar hizbi otashkesimni tarafdori bo'lgani va ohista sekin Falastin hukumatini qo'llab-quvvatlashi va yoki tanishini aytdi. Boshqa tomondan Ukrainadagi urushlarga esa Ukrainaga bo'lgan Britaniyaning xizmatlarini va berayotgan yordamlarini qo'llab-quvvatlashini ta'kidladi va eng muhim masala va ayniqsa Britaniya ichkarisida va ayniqsa kampaniya jarayonida dolzarb bo'lgan mavzulardan biri esa bu boshpana izlovchilar masalasi edi. Oldingi hukumat noqonuniy muhojirlarni, ayniqsa namoyish kanali orqali kelayotgan muhojirlarni Rwandaga yuborishini aytgan edi. Eslatib o'taman, so'nggi yillarda Britaniyaga kelayotgan noqonuniy muhojirlar soni rosa oshib ketdi. Endi yangi ishchi hizbi nima deyapti? Bizlar maxsus chegara kuchlarini tuzatamiz va qochoqchilarni oldini olamiz va ularni mamlakatga kirib kelishini oldini olamiz degan. Lekin buning yonida Britaniya iqtisodi uchun muhim bo'lgan ishchi muhojirlarni ham keltirish masalasida ko'proq tartibli ravishda yondashamiz deb aytgan. Ana endi bu o'tishdan keyin Keir Starmer yangi kabinani tashkil beradi va ertadan esa ishlarni boshlashini aytgan.